turli xil bannerlarda, kitob muqobalarida, kitobchalarda ko'zimiz ko'p tushadigan manzara bor. Ota-ona bir o'g'il, bir qiz. Bu juda ham oddiy holga aylanib qoldi. Hatto 3-ta farzandga sabri yetmaydi ba'zi birovlarning. Beruvchi Alloh 3-ta farzandi borlarga "Sen nega 3-ta farzand tug'ding?" deb qarshi chiqadiganlar, iltimos shuni unutmang. Siz bandaga emas, Allohning qadariga, uning taqdiriga qarshi chiqmoqdasiz. Alloh taolo bo'l debdimi? Bu nimaga bunday bo'ldi deyishga kimning haddi sig'ishi mumkin? Shu bois ham iltimos, gap so'zlarimizga e'tiborliroq bo'laylik. 10 bolali insonga ham gapirishga hech kimning haqqi yo'q. Faqatgina tabriklab qo'ying. Bola tug'ib dunyoga keltirgan ona qahramon ona hisoblanadi. Bitta tuqqan bo'lsa ham, birovning farzandlarining soniga hech kimning aralashishiga haqqi yo'q. Iltimos, birovlarni asabiylashtirishdan saqlaning. Men shu tufayli asabiy bo'lib qolganlarni ham ko'rdim. Homilador onalarga yoxud farzand kutayotgan onalarga shuni aytmoqchiman. Alloh sizni yana bir begunoh farishtani dunyoga keltirishdek sharafli ishga loyiq ko'ribdimi? Siz bunga qahramonlik deb qarang. Hadiya deb qabul qiling. Hech kimning gapirishiga yo'l qo'ymang. Men roziman deng va xotirjam bo'ling. Shu farzandim balki oxiratim uchun foydali bo'ladi. Shu bois mendan xavotir olmang. Men baxtliman deb ayting. Shaxsan o'zimga ham 6 farzandni dunyoga keltirganim uchun gapirmagan odam qolmadi. Men ularga aytaman. Men roziman. Siz xotirjam bo'ling. Men yana farzandli bo'lishni istayman. Sen esingni yeb qo'yibsan. Sizningcha shundaydir. Men Allohning izni bilan o'zimni aqlliman deb bilaman. Hech kimning ortiqcha gapirishiga yo'l qo'ymadim va hech kimning gapiga zarracha ta'sirlanmadim. Men Alloh taolo berganini, Alloh taqdirimga yozganini banda uchun eng xayrli, eng yaxshi narsa ekanligiga butun qalbim bilan ishonaman. Alloh ato qilgani bosh ustiga. Shuning uchun ham bunga hech kimning e'tiroz bildirishiga haqqi yo'qligini bilaman. Ularga tabassum qilib yo'limda davom etaman. Xo'p, farzandli ham bo'ldik. Shuni bilishimiz kerakki, Alloh bizni unga sog'lom fikrli, sof aqida namunali insonlar bo'lishimizni istaydi. Bola choy aralashtirishni bizdan o'rganadi, yurishni bizdan o'rganadi, yugurishni insonlar bilan qilayotgan muomalamiz va hokazo barchasini bizdan o'rganadi. Birinchi namuna oladigani uning ota-onasi hisoblanadi. Birinchi maktabi oilasi bo'ladi. Agar ota-onalar yurishmasa, balki bola ham yurishni o'rgana olmasmidi? Ota-onalar sakrab yuradigan bo'lsa, bola ham sakrab yurishni o'rganadi. Bola o'ziga namuna qilib olganidek o'rganadi. Shu boisdan ham Alloh taologa banda yetishtirgan uning habibiga ummat yetishtiryapman. Bu dunyoga yana bir inson yetishtiryapman. Ertaga mening orqamdan sadaqai joriya bo'ladigan solih farzand yetishtiryapman deb Allohning omonatiga haqiqiy omonat deb qarab tarbiya qilmog'imiz lozim. Menga omonat berilgan. Bola bu omonatdir. Uni tepib ishlatadigan ma'lum yoki narsam emas. Og'zimga kelganini aytishim mumkin bo'lgan jonzot emas. Unga ishonchini so'ndiradigan so'zlar ishlatishim, undagi o'zlik tushunchasini buzishim, undagi o'zlik tushunchasini buzishim, o'zini yomon his qilishiga sababchi bo'lishim, meni yoqtirishmaydi, yaxshi ko'rishmaydi, qadrlashmaydigan bolaman. Boshqa birovlar mendan ko'ra yaxshiroq. Ota-onam ham meni yaxshi ko'rishmaydi. Ular yaxshi ko'rmasa ekan, boshqa kim yaxshi ko'rishi mumkin deyishlari menimcha insoniylik jinoyati. Nega? Bola bu bilan qadam ham tashlay olmaydi. Bular bilan uchishni istaydi, lekin yurib ham keta olmaydi. Nega? Bola go'daklikdan 7 yoshigacha ota-onasidan ko'rganlarini 100% o'ziga singdiradi. Bola elakdan o'tkazib o'tirmaydi. Onam buni jahl ustida aytdilar. Bunga e'tibor bermay qo'ya qolay. Aslida onam boshqa narsa demoqchi edilar. Aslida otam meni yaxshi ko'radilar. Ishdan keldilar, charchagandirlar. Shu bois menga shunday baqirdilar, buni jiddiy qabul qilmay demaydi. Landavur deyilganda bola choyni to'kib qo'yadi. Namuncha landavursan, to'kma. Bir soniyalik munosabat. Landavurlik esa tamg'a. Bola esa buni o'ziga singdirib oladi. Keyin esa bola "Men landavurman" deydi. Qani endi shuni tuzatib ko'ring. Hech oson bo'lmaydi. O'smirlik davriga yetsa ham ota-onasi bosgan tamg'alardan qutula olmay yurgan yuzlab, minglab insonlar bor. Shuning uchun ham ota-ona o'zining og'zidan chiqadigan gap so'zi bolaga kostyum kiydirib unga rol berganini, bola kostyum bilan o'sha rolni ijro etib yurishini bilishga majburdirlar. Bola uxlamasa ona ham uxlamaydi. Bola kulmasa ona ham kulmaydi. Bola to'ymasa ona ham to'ymaydi. Bola tuzalmaguncha onaning ham ko'ziga uyqu kelmaydi. Shuncha xizmat, shuncha harakat bilan katta qilingan bolani jamiyatga muammo keltiradigan, jamiyatni fasod chiqaradigan inson bo'lishini istamaydi. Odatda ikki toifa inson bo'ladi. Insonlarning yukini yengillatadiganlar va insonlarga yuk bo'ladiganlar. Jamiyatga yuk bo'ladigan inson yetishtirishga hech kimning haqqi yo'q deyishimiz to'g'ri bo'ladi.
Umuman bunday qilishga hech kimning haqqi yo'q. Hech kim bolaga bunday yukni yuklashga haqqi yo'q. Men shunga ishonamanki, modomiki ruhiy kasalligi bo'lmas ekan, hech qanday ota-ona bolaning yomon bo'lishini, insonlarga behurmat, beizzat bo'lishini, o'zini qadrlamasligini hisobga olib bunday qilmaydi. Ularning maqsadi bunday bo'lmaydi, lekin aytishadi-ku, bir ishni qilayotganda niyat birinchi o'rinda, dinda ham, psixologiyada ham, sotsiologiyada ham, hammasida niyat biz uchun muhim ahamiyatga ega. Niyatdan keyin ish harakat keladigan bo'lsa, orada bir bo'shliq paydo bo'ladi. U qanday bo'shliq? Ma'lumot bo'shlig'i. Ma'lumoti yo'q qo'ldan hunar chiqmaydi deyishadi. Bolaning qaysi yoshida u bilan nima haqida gaplashishimiz, bolaga qanday gapirsam o'zini yaxshi his qiladi, qanday gapirganimda o'zini yomon his qiladi, qanday gapirsam biror ishni qilishga, gaplashishga, odam ochishga jasorat paydo bo'ladi, qanday gapirganimda jasorat sinadi. Ona bularni bilmay turib qanday qilib bolasiga bo'lgan muhabbatini izhor qila oladi, ko'rsata oladi. Bir narsaning borligi uni izhor qilish bilan bo'ladi. Zehnida bolasini yaxshi ko'radi-yu, lekin amalda uni sindirib parchalayotgan bo'ladi. Qani, bu yerda sevgi bormi? Sevgi bizga ma'lumotni o'rgatish kerak. Bolaga qanday munosabatda bo'lishimiz borasida fikrga ega qilish kerak. Ma'lumot bizga bolaga eng tez nima darkorligini, nimaga ehtiyoji borligini o'rgatish kerak. Ota-ona yonma-yon kelib qolsa, onasi qizim shim kiysin deydi, otasi yo'q shim kiymaydi deydi. Mushtarak yechim toping. Boshingga ro'mol o'rashing kerak desa onasi, otasi hali vaqtli, boshiga ro'mol o'ratma deydi. Mushtarak yechim toping. Menimcha seningchalar bilan bola tarbiya qilib bo'lmaydi. Bola uchun eng to'g'ri nima shuni bilish lozim. Bola u ko'chadan yurmasin deydi onasi o'zidagi qo'rquv va xavotir sababli. O'zi ham yolg'iz tashqariga chiqmaydi, bolani ham orqa tomondagi ko'cha jo'natmaydi. O'zingning qo'rquvlaring bilan bolani boshqarganingdan ko'ra, qo'rquvlaringni jilovlab ol. Uni davola va undan qutul. O'zingni ruhiyatingdagi buzilishlar uchun bolani ayblama. Agar bola qo'lini bir marta yuvib kelsa, sen yo'q, yana bir marta yuv deb o'zingdagi injiqliklar sabab uni ayblayversang, bolani ruhiyatini buzasan. Bunday holatlar oiladagi hammani kasal qiladi. Kasalni tuzatish kerak. O'zimizga ishonchimiz yo'q. Bola, oyi, men mana shu musobaqada qatnashaman desa, onasi, yo'q, yo'q, qatnashma, uyalib qolasan, sharmanda bo'lasan, g'olib bo'lmaysan deb o'zining qo'rquvlari ila uning shashtini so'ndiradi. Aslida esa u g'olib bo'lmasa ham, o'sha musobaqada qatnashishi unga juda ko'p ma'naviy foyda berishi mumkinligini ona bilmaydi. O'zimizning tor fikrlarimiz bilan bolalarimizni boshqarishimiz natijada farzandimizni ham o'zimiz kabi qo'rqoq, jasorati yo'q, oldinga qadam tashlolmaydigan odamga aylantirib qo'yishimiz mumkin. Shuning uchun ham o'zimizdagi muammolarimizni, kasalliklarimizni, psixologik nuqsonlarimiz bo'lsa, shularni, o'zimiz o'zimizni yengib hal qila olmagan tuyg'ularimiz bo'lsa, ularni davolataylik. Bularni bolalarimiz orqali ko'rsatib, ularning kelajagiga to'siq bo'lishidan saqlanaylik. Farzandlarimizga aql xushli ota-onalar singari yo'lboshchilik qilaylik. Shunday ekan, ota-ona o'rgatmaganini bola jamiyatdan o'rgana olmaydi. Ota-ona o'rgatmaganini do'sti birodardan, juft halolidan o'rgana olmaydi. O'rgatilmaganlar o'rgatilmagancha qolib ketaveradi. Bolalarimiz eng muhtoj bo'lgan narsa bu hech shak shubhasiz sevgidir. Bola uxlamasa seni yaxshi ko'rmayman deydi. Bola erkalanadi, u esa seni yaxshi ko'rmayman deydi. Darslarni yaxshi o'zlashtira olmasa ham meni xafa qilyapsan deydi. Bola, sen xafa bo'lmasliging uchun dars o'rganadimi? Ovqat yemasang sening onang bo'lmayman deydi. Bola, onam meni onam bo'lishdan voz kechmasin deb ovqatini yeydimi? Bolaning zehnini shunchalik o'zimizning tuyg'ularimizga moslab ishlatamiz. Bu esa bolaning zehnini alg'ov-dalg'ov qilib qo'yadi. Birov uchun emas, bola o'zi uchun qilgan yoki qilmagan ishining badalini o'zi to'lashini, natijasi bilan o'zi yuzlashishini bilishi uchun bolalarimizga to'g'ri so'zlarni ishlatishimiz kerak. Barchangiz Allohga omonat bo'ling. Yaxshi qoling.